Barchaga assalomu alaykum azizlar. Siz YouTube olamida Sanjar Time kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, faraz qilib ko'ring, 10 rubl tanga metroda yo ko'chada o'sha odamlar gavjum joyda tushib qoldi. Yegilib olarmidiz shu tangani? Endi faraz qilib ko'ring, o'sha yerda yotgan tanga, o'sha 10 rubl tanga kimidir baxtiga, kimidir shu oilasiga baxtiga sazovor bo'lishi mumkin. Mana shu 10 rubl tanga. Nima demoqchiman do'stlar? Ushbu video rolikda O'zbekistonlik bir akaxonimiz og'ir bir kasal, ya'ni ikki oyog'idan ayrilgan. Oilada ikkita farzandi bor, bir qiz, bir o'g'il, ayoli va ota-onasi, boquvchisi o'zi edi. Hozirgi kunga kelib ikkala oyog'i ham yo'q. Hozir ushbu video rolikni ko'rsangiz, akani o'zi batafsil tushuntirgan do'stlar. Shu aytajon, o'zingiz haqingizda ozgina ma'lumot bersiz, qayerdansiz? Men Jurayev Ilyosbek ismi familiyam. 1990-yilda tug'ilganman. O'zbekiston Respublikasi Andijon viloyati Nurobod shahrida yashayman. Oilaliman. Bir o'g'il, bir qiz farzandlar bor. Katta o'g'lim 4,5 yashar. Kichkina qizim 4 oylik. Bu qachon yuz bergan bu narsa? Nima deysiz? Bu hodisa qachon yuz bergan? Bu hodisa 2019-yil noyabr oyida bo'lgan. Shu O'zbekistonda bo'lgan, a? Aha, 15-chi noyabrda bo'lgan. Hozirda o'sha shifokor ko'rigidasiz. Nimalar bo'lgan o'sha shifoxonada, doktorxonalarda nimalar yuz bergan? Nima deysiz? Qanday bu ahvolga tushib qolgansiz? Doktorlar shu nima qilgan keyin? Endi biz oshnog'onlarga futbol o'ynayapti-da. Futbol o'ynayotgan paytimizda shu ozgina bir 5 minutcha o'ynagandan keyin o'zimni yomon his qilishni boshladim. Men chiqib, manga o'tirib, nima qilsam oyoqlarim uyushi, tortishishni boshladi. Keyin haligi endi haligi o'tib ketadi, endi uyushib turadi oyoqlar. Shunaqa borib endi o'tib ketadi deb o'tirdim, kuchayishni boshladi haligi og'riqlar. Keyin tursam уже oyoqlarim osonlashishni boshladi. Keyin shunaqaga aytib, meni politsiyaga olib chiqishdi. Politsiyaga olib chiqish desam, politsiyaga chiqdim. Borgan sari kuchayib, unaqada уже haligi chiddolmaydigan darajada og'rish boshladi. Har xil ukollar oldim, yordam bermadi. Keyin o'zimiz doktorlar endi odatiy noyabrda sovuq bo'lganligi uchun haligi sovuqda tortishgan deb nima qilishgan boy tortishdi deb o'ylashgan. Keyin kechki payt уже soat 12-gacha oshnog'onlarim turishib kutishib meni nima qildi, oxiri kelgan Andijon shahriga bordik doktorga kech 12-da. Doktorlar ham ko'rib unaqa strashniy emas dedi. Keyin qaytib kelib uyda ikki kun o'tdim, hech o'tib ketmadi hali og'riqlari. Keyin bolnitsaga yotdim. Bolnitsaga yotib, ikki kundan keyin ikkinchi kuni уже chap oyog'im qorayishni boshladi. Keyin ikkinchi kuni ertasiga endi sahar turib yana Andijonga borib UZIga tushdim. UZIda natijasi bilan keyin bitta nima xirurgga boruvdik, haligi qon tomir xirurgiga. Ashuni ko'rigidan keyin уже aniqlashtirildi, shu chap oyoqda amputatsiya qilamiz deyishdi. Tromboz degan kasallikka chalindi. Tushunarli. U kasallik manaqa hali og'riq bo'lib nima bu bilinmaydiganda bunday hali 2-3 kun og'rib yoki haftalab og'rimaydi ekan. To'satdan bo'lar ekan. To'satdan bo'ladigan narsa ekan, u
qon tomirdi tomirdi ichida uyib qolar ekan, uyib. Uyib qolib kelgan. U yo'q, pastga ketar ekan, tepaga ketar ekan. Harakat qilinar ekanda, harakat qilganda yo pastga tepaga yurish kerak bo'lar ekanda. Tepaga yurib ketsa yurak, o'pka, jigar, boshqa a'zolarga borsa odam o'lar ekan. Tushunarli. Menga pastga borganligi uchun oyoqlarimga qon o'tmay qolib nima bo'lib qoldi? Ashaqqa. Hozirda olib tashlash kerak bo'ldi. Hozirda olib tashlangan-a? Ha, keyin bitta oyoqni olgandan keyin bir haftacha o'ng oyog'im unaqa emas, endi qorayib o'tdi, yaxshi edi o'ng oyog'im. Unaqa yaxshi bo'ladi deb tursa, uni ham ko'rishib, yana tekshirishuvda uni ham olish kerak bo'ldi. Keyin shu ikkala oyog'imni birisini noyabrda bo'lgan bo'lsa, o'ng oyog'im dekabrda operatsiya bo'lib, ikkala oyog'imda kesildi. Hozirda ayolingiz sizga qarayapti? Ha, ayolim qarayapti. Hozir endi protezni qachon qo'yamiz deyapti? Hozir meni chap oyog'im endi noyabrda ertaroq bo'lgan operatsiya. Ettaro bo'lganini chap oyog'im bitishi yaxshi bo'ldi. O'ng oyog'im ikki marta operatsiya bo'lganda haligi ota-onam nimasiga ko'ra doktorlar haligi sal oyog'i qolsin, to'liq olmanglar iloji boricha deganda uchdan biri sog'inib qolibdi. Uchdan birini ham keyin tekshirganda uchdan birini ham kesish kerak to'g'ri bo'lib qolib. Birinchi marta ozginasini oldi, keyin polni uchdan birini ham olib tashladi. Ikki marta bo'ldi operatsiya. Tushunarli. Aytinga o'ng oyog'im bitishi qiyin bo'lyaptida nimasi yaralari. Hozirda siz o'sha dori darmoningizga, operatsiyaga, o'sha protezga qancha mablag' yig'ildi? Yana qancha yig'ilishi kerak sizga? Hozir endi meni nimam bordi, nima deydi, tog'am bor. Nimada Qazanda yashaydigan. Asha tog'am nimasi kartochkasiga tushyapti. Kartochkasini endi men har kuni bilmayapman qancha tushayotgan. Men o'zimga O'zbekistonda tushyapti. Men o'zimda man nimaga yig'ishni boshlaganimizda unaqa katta mablag' tushmayapti o'zi. Keyin mana asha bloger borib tastalon. Asha nimasi bilan u telefon qo'ygandan keyin menga Rossiyadan ko'pchilik endi asosiy nima Rossiyadan tushishni boshladi. Endi inshaalloh xudo xohlasa biz o'zbek blogerlar ham shuni ko'taramiz. Shunchalik ruski blogerlar yordam berdi. Endi o'zbek blogerlar ham ko'tarib, inshaalloh xudo xohlasa operatsiya shu 1-2-3 oy ichida farzandlaringizni o'zingiz bilan birga ko'chada aylantirib yuradigan bo'lasiz inshaalloh. Alloh salomat. Endi men ham o'ng oyog'im bitgandan keyin endi o'sha 2 oyda bitam bilmayman. Keyin bitta reabilitatsiyaga boraman Toshkentga. O'zi reabilitatsiya qilgandan keyin nima? Hozir injiya bilan biz gaplashdik, injiya nima xirurglari bilan. Alloh dedi, nervlar ulanishiga bog'liq dedi. Qiyinroq bo'lsa nerv ulash, qimmatroq bo'ladi dedi. Osonroq ulash bo'lsa dedi, arzonroq bo'ladi deb tushuntirdi. Lekin hali gaplashamiz dedi uni. Endi bittasi danam tanish orqali Amerikada surishtirib ko'raman. Endi koronavirus hammi dedi. Yo, hammasi hali hech kimga qachon qolmaganligi uchun aniqlashtira olmayapmiz. Aniq nima. Shunga nima aniq emas haliligi. Alloh ham mancha deya olmayapman endi. Injiyada 25 ming degan. 25 minggacha deganda. 25 ming dollar. 15 minglik ham bor. 15 minglik ham bor endi masalan atepani ulanishiga bog'liq ekanda. Oilada boquvchi bitta o'zingiz siz? Ha, ota-onam pensioner. Ayolim nima? Bola parvarishida.
işler yemeği bitti o zaman da. Endi akajon inshaalloh xudo xohlasa qo'ldan kelgancha yordamni beramiz. O'zbek blogerlarni barcha hammasiga aytamiz. Baribir mo'min musulmonlar ko'p. Rahmat, rahmat. Inshaalloh xudo xohlasa tuzalib ketasiz. Ko'ngilni cho'ktirmang. Rahmat katta. Bularni esa ko'ngilni cho'ktirmang. Rahmat katta. Biror xizmat bo'lsa aka mana shu nomer ishlaydi. Любой время telefon qilsangiz biz xizmatda akajon. Rahmat katta sizlarga yordamingiz uchun. Xo'p aka, sog'lik salomatlik tilayman. Tezroq tuzalib ketishingiz inshaalloh xudo xolasi. Yana bir telefon qilganda farzandlaringiz bilan ko'chada aylanib yurgan bo'lasiz. Xo'p, aytganingizga esa rahmat sizlarga. Alloh rozi bo'lsin yordamingizdan. Xo'p akajon, Allohga omonatsiz. Mana do'stlar, ko'rganingizdek, ayoli uy bekasi, ikkita farzandi bor, ota-onasi pensioner. Oilada boquvchi o'zlari edi, hozirda endi oilada boquvchi ham yo'q, ayoli bolalarga, farzandlariga va o'ziga qarayapti. Shuning uchun akaning operatsiyasiga hozir kami 25 ming, o'sha 25 ming, 15 ming dollargacha deyilgan, faqat hozir noaniq karantin sababli deyapti. Do'stlar, bu videorolikni men eng ajablisi rus kanalda ko'rdim. O'zbek muhojirlar turib, o'zimizni o'zbek qadrdonimiz kasal bo'lib tursa-yu, boshqa millat, boshqa dinga mansub insonlar chiqarsa, albatta odamga ozgina obidna, ya'ni ozgina xafa qiladigan narsa bo'lar ekan. Do'stlar, iloji bo'lsa o'sha 10 rubl yoki 100 rubl qancha qubringiz yetganicha yordam bering. Agarda bo'lmasa, like bosib ushbu videorolikni podelitsa qilib boshqa insonlar ko'rib, mo'jiz boshqa insonlarda o'sha qubri yetar 100 rubl, 200 rubl o'sha insonni ko'mak berishga yordam berar. Albatta, hozir oylarning poshosi bo'lgan roza va Ramazon oyi kelgan. Albatta, qilgan ehsonlaringiz ikki barobar bo'lib o'tadi do'stlar. Albatta, ehson qilishdan hech ham tortinmang.